Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Vodiy qo'y bozorining ashaddiy obunachilari. Mana Qirg'izistondan 200 boshga yaqin qo'ylarimiz yetib keldi. Mana tishlari 2 tish, 4 tish, 6 tishgacha. 8 tishi bor bitta ikkita. Mana qo'ylar tozalaridan yetib keldi mana. Hammalari mana oq yuz hammasi. Mana olasidan so'raganlar ola bulalari ham keldi mana. Haqiqiy mana. Qo'ylarni tozalaridan yetib keldi. Bular narxi keladigan bo'lsa, narxi 5 million so'mdan bir joyga bo'lsa, Buxorogacha olib borib beramiz. Mana. Qo'ylar charchog'i hali chiqqan yo'q. Kimga kerak bo'lsa, ekranda nomerlar aloqa chiqaverasizlar. Mana qo'ylar haqiqiy o'ta zo'rlaridan yetib keldi. 3-4 yil bolasini xotirjam olinaveradi. Narxini aytganimizdek 5,5 milliondan mana Buxorogacha dastlabki qilib beramiz. Mana akalar ikkinchi partiyamizga mana kashtangidan so'raganlarga mana kashtanlarni udorlaridan keldi mana. Bular ham hammasi bo'g'oz, tishlar 4 tish, 6 tish, 8 tishgacha. Tishlari o'ta zo'r. Yeb ichishlarda muammo yo'q. Bularning narxi 4 million 800 mingdan bir joyga bo'lsa beramiz. Tanlab olishga 5 million so'mdan. Mana. Hammasi mana o'ta zo'r. Tikka dumbalardan mana. Ekranda nomerlarga aloqa chiqaverasizlar.